Tengri taolo otibran assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun seshanba 1398-yil Hud oyining 13-chisi. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor, Big TV yoyillarida. Mamlakat jamhur raisi Muhammad Ashraf G'ani o'lka tashqi viloyatlarini amniyatiy vaziyatini tekshirish uchun Ningarhor viloyatiga safar qilib va mas'ullar ishtirokida doir bo'lgan amniyatiy yig'inda qatnashgan. Mazkur yig'inda amniyatiy maqomlar mazkur viloyatning amniyatiy vaziyati to'g'risida ma'lumot berib va Doish guruhining mag'lub bo'lganidan xabar bergan. Javuzjon viloyatining qoralovchilik boshqarmaligini ishlovchilari amniyatiy kuchlardan himoyat ko'rsatish uchun qon topshirgan. Ushbu boshqarma mas'ullariga ko'ra, mazkur idora ishlovchilari mamlakat bosh qoralovchiligi buyrug'i asosida amniyatiy kuchlardan orqadoshlik bildirish uchun qon berganlar. Ayni holda sog'liq mas'ullari bu idora ishlovchilari tomonidan 10 ming sesi qon sovg'a berilgan deydi. Shifoxona rasmiylari bu jarayonni davom topishini aytgan. Shibirg'on Afg'on Turk shifoxonasining doktorlari o'tgan 3 kundan beri e'tiroz ko'rsatmoqda. Istaklar ham hozir ayni mavzu. E'tirozchilar doktor Qosim Porsoni ishdan chetlantirilishini istaydi. Ammo hozirga qadar mu'tariz doktorlar istagiga javob qaytarilmagan. Bag'lon viloyatida Hud oyining 9-chisi yo sarboz milliy kuni ulug'landi. Mazkur viloyat valisi Abdul Qadim Niyozi amniyatiy kuchlarni mamlakat asrovchilari deb amniyat ta'minlanishi uchun tinmasdan bajargan ishlari uchun harbiylarni qadrlagan. Ayni holda Amerika va Taliban guruhi orasida tinchlik bitimini imzo bo'lishidan keyin tomonlar orasidagi to'qnashuvlarni ozayganidan xabarlar tarqalmoqda. Hozir esa tashqi xabarlar. Xalqaro sog'liq birlashmasiga ko'ra, koronavirusini jahonning ayrim mamlakatlarga tarqalishi vaziyatni noma'lum qilgan. Ammo ayni holda bir qator mamlakatlarda bu kasallikni o'ngini olinishi ham virusga qarshi kurash uchun olinayotgan odamlarni foydaligini ifoda qiladi deydi. Bu birlashmaning umumiy boshlig'i umumjahon mamlakatlaridan bu virusga qarshi jiddiy kurashlarini xohlaydi. Isroillik medialarga ko'ra, bu mamlakatning parlamoni saylovida bosh vazir Benyamin Netanyahu rahbarligidagi Likud hizbi o'ngda. Guzorishlar yuzasidan Likud hizbi qarib 37 o'rinni kasb qilgan. Ayni holda Benny Gantz rahbarligidagi qarshi hizbni qarib 33 o'rinni egallanganidan xabarlar tarqaladi. Va Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan tarqalgan guzorishga kelishicha, o'tgan yil Rossiya va Turkiya tomonidan Suriyaga qarshi anjom topgan hujumlarga noharbiy insonlar qurbon bo'lib va jangi jinoyatlarga qo'l urilgan. Jenevada e'lon bo'lgan bu guzorishga ko'ra, Bashar Asad davlatini asosiy ittifoqi Rossiya tomonidan anjom topgan 3 hujumda o'nlarcha noharbiy inson qurbon bo'lgan. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha hayot totuvlaridan.